Taqdimotga benom guruh ham kelarmish. Malika, yur, boramizmi? Yo'q. Hozir Ahmad kelish kerak edi. Shu Ahmad jasir qatnov bo'lib qoldimi yoningda? Menimcha seni sevib qolgan. Qo'ysinchi bunaqa gaplarni. U mendan kichkina-ku, qolaversa unga imtihonlardan o'tib olish uchun yordam beryapman. Sevgi yosh tanlamaydi. Jinnimisan? To'g'ri. Salom mening malikam. Sizni orzu qilgan, tinmay tushlarda ko'rgan, Bo'pti, men ketdim. Mayli. uzoq o'lkalardan kelgan shahzodangizman. Qo'lingizga mana shu uzukni taqqani keldim. Menga turmushga chiqasizmi? Chunki men sizni yaxshi ko'raman. O'tirman bu yoqqa. Gapiring. Men ham seni yaxshi ko'raman. Faqat ukamdek. Ukamdek? Agar rostdan sevib qolganimda-chi? Senga bir sir ochaman. Qizlar ertak sevar bolalarni unchalik xush ko'rishmaydi. Jiddiyroq bo'lganing yaxshi. Gaplaring yolg'on bo'lsa ham, kitoblaringni ol, dars qilamiz. Zo'rnavo.com taqdim etadi. Seni ko'rmasam degandim, sevib qolmasam degandim, ko'nib senga o'zga yo'l qolmadi. Qalbim tinglasam bo'lardi, yurak ogohlantirardi, aldab yuragim oxir zabt etding. O'ylamay dedim, seni o'ylamay bo'lmas. Kechaman dedim, sendan kechib ham bo'lmas. Qalbim poralab, hislarim oforalab. Sevaman demading, sevmayman ham demading. Men esa buni hayot deya o'yladim. Beqarorliging nega men anglamadin? Go'yo ko'zlaring sevardi, aytqanday buni eplardi. Sirli nigohlaring sehrlab qo'ygandi. Seni ko'rmasam degandim, sevib qolmasam degandim, ko'nib senga o'zga yo'l qolmadi. Qalbim tinglasam bo'lardi, yurak ogohlantirardi, aldab yuragim oxir zabt etding. O'sha qora ko'zlaringdan, ikkilangan so'zlaringdan o'zimni aldab mehr izlardim. Baribir umid qilardim, ko'zi ko'r bo'lib sevardim. Kuni kelib mendan kechishing sezsam ham. Gohida nega qayg'urar eding, o'zgadan gohida rashk qilaverar eding. Bir kun eslamay qo'ysam, o'zing nega eslarding? Yaqin ham ko'rmading, uzoq ham bo'lolmading. Gumonlar so'zladi, faqat seni tanladim. Kimligingni vaqtida nega men aylamadim? Jar tomon bilib bordim, balki sevasan deya. Yolg'iz senga ishonib, bugun sendan aldandim. Ahmad, nega qo'ng'iroqlarimga javob bermayapsan? Seni qidirmagan joyim qolmadi. Senda gapim bor. Yakshanba kuni unashtiruv marosimi. Esingdan chiqib qolmasin yana. Albatta kelasan. Ahmad va Malika. Biz haqimizdagi hikoya chiroyli eshitilarkan.
yana boshlading. Ahmad, senga nima bo'ldi? Nega SMSlarimni o'qib turib javob qaytarmayapsan? Yoki mendan xafamisan? Ertaga unashtiruv marosimi. Balki bu senga so'nggi bor yozishimdir. Ishonaman. Sen hali albatta o'z malikangni topasan. Seni ko'rmasam degandim, sevib qolmasam degandim, ko'nib senga o'zga yo'l qolmadi. Qalbim tinglasam bo'lardi, yurak ogohlantirardi. Aldab yuragim oxir zabt etding. O'sha qora ko'zlaringdan, ikkilangan so'zlaringdan o'zimni aldab mehr izlardim. Baribir umid qilardim, ko'zi ko'r bo'lib sevardim. Kuni kelib mendan ketishing sezsam ham, seni ko'rmasam degandim, sevib qolmasam degandim, ko'nib senga o'zga yo'l qolmadi. Qalbim tinglasam bo'lardi, yurak ogohlantirardi. Aldab yuragim oxir zabt etding. O'sha qora ko'zlaringdan, ikkilangan so'zlaringdan o'zimni aldab mehr izlardim. Baribir umid qilardim, ko'zi ko'r bo'lib sevardim. Kuni kelib mendan ketishing sezsam ham. Shu soch turmaga yaxshi. Hozir kelaman. Xo'sh, Akachi, tanishing, bu meni ancha yillik do'stim Ahmad bo'ladi. shunaqami? Tanishganimdan xursandman, Sardor. U aldayapti. Ha? Men uni yigitiman. Uni sevaman. Nima? Tushunmadim. Men chilagan olmani olasanmi? Mana, ol. Nima? O, seni tushunmadim u. O'ylab gapiryapsanmi sen? Sardor aka. Ha? Bo'ldi. Basharangni tusib qo'yaman hozir men seni. Balki- Nimalar deyotganingni bilasanmi sen u? Iltimos, Hozir bir iltimos, urib. ya. Hammasi tushunarli. Hammasi. Bu nima qilganing? Nega yolg'on gapirasan? Hozir nima bo'lishini bilasanmi? Meni hayotim bilan nimaga o'ynashasan? Axir yolg'onlaring, gaplaring qanchalik jiddiy. Jiddiymi? Ayt, jiddiymi? Men seni sevaman. Otamga nima deysan? Uzr, men endigina kollejni bitirganman. Lekin qiz esa qo'limni so'ramoqchiman. Unga uylanmoqchiman deysanmi? Ha? Meni otam bunga hech qachon rozi bo'lmaydi. Agar vaqtida shuni tushunib yetganingda, balki hozir hayotim barbod bo'lmasdi. Baribir tushunmaysan. Bu ularning eng so'nggi janjali edi. Dodajon, Ha, buvim sizdan katta bo'lganlarida uylanarmidingiz? albatta yo'q. Bo'pti, qani hamma endi uxlashga. Qani ketdik. Kech bo'ldi. Buvisi, ana bolalarni ham uxlatdim. Mana siz sevgan jasminli choy. Yo, men choyni yaxshi ko'raman. Seni esa sevaman. Men ham sizni sevaman. Faqat ukambek. Sekinroq. Keyin devorni ham qulog'i bor birov eshitib qolmasin. Oy.
Men allaqachon o'z malikamni topganman. Ko'rmasam degandim, sevib qolmasam degandim, lekin qanday qilib axir seni sevmay. Qalbim tingla seni deydi, yolg'iz senla vaqt istaydi, faqat senga kel borimni beray. Qora ko'zlaring aksida, shirin mehring dengizida, bir umr yashay yana kuchli sevay. Yaxshiyamki seni ko'rdim, baxtim uchun seni sevdim, qo'ying ber baxt qasriga seni eltay. Men seni yaxshi ko'raman. Men ham yaxshi ko'raman. Faqat Ukamdek. Ha?